Hello obunachilar. Sizlar bilan men Rezer. Obunachilar, biz ochib tur Muhammad. Muhammad Umarni qamaymiz. Qani unda o'yinni boshladik. Hello obunachilar, sizlar bilan men Rezer 2. Obunachilar, biz Umarni qamamoqchimiz. Qani unda ketdik. Muhammad Umar, parkurlardan o'ting. O'tasizmi? Hozir. O'ting tezroq. Oy. Oy. Bu Rezer 2, sen o'tma. Biz o'tmaymiz. Ha, to'g'ri endi. Qilyapsizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum. Obunachilar, oxirga kelib yugurib o'taylik. Muhammad Umar, o'tdingmi? O'tdi. Hozir to'xtab tur, men borib olay, senga sovg'a beraman. Hop. To'xta, Rezer 2 man chiqolay. Kel, qochib tur, Rezer 2. Qochib tur. Qamamaymi? Hamam Rezer 2 qochib turiydi. Kel Muhammad, mar ichkari. Senga sovg'a bu. Rezer 2 pastga tushib tur, men qamam. Urma. Uryapti Rezer 2. Men Rezer 2 emasman. Rezer. Kirib tur ichiga. Muhammad Umar. Muhammad Umar. Kim? Kir. Voy. Kirdingmi? Obunachilar hozir. Hozir obuna. Bo'ldi, obunachilar, qochib tur Rezer 2. Obunachilar, nimaga o'talmayapmiz? Kommentga yozinglar. Bu chiqmaydimi? O'zimdan o'tib oldim. Muhammad Umar o'g'onat bo'ldi. Nima qilyapti o'zini? Ha, Rezer 2. Nima? Tushib ketdim. Endi sekin bitta bittalar. Endi men yugurib o'tib ketaman. Obunachilar, ketdi. Nimaga o'tolmayapmiz? Muhammad Umar, qanaqa qilib o'tding? To's bo'lganmi? Chiqarmaysizlar. To's bo'lgan. Och. Yo. Och. Yo. O'tyapman. Qochib tursa. Kir ichiga. Hayır. Obunachilar, biz qamab edik. Aka o'ting. Endi u qolib ketadi, obunachilar. Yo'q, qo'yaman. Ana, qiyinmi? Ey, yonmaydi, Petrukda va. Obunachilar. Aka, u qamoqdami? Hayır, obunachilar, video tugadi.